Excelda yuzlab funksiyalar bor. Ularning hammasini yopib, xatlab qolish imkon. Funksiyani kiritishning eng ishonchli usuli chog' bu fix tugmasi, ya'ni funksiyalar ustasidir. U uskunalar panelida yoki formula qatori boshida joylashgan. Tugmani bosganda funksiya ustasi oynasi ochiladi. Bu yerda funksiyalar 11 dan ortiq toifalarga bo'lingan: moliyaviy, matematik, statistik va hokazo. Ro'yxatdan kerakli funksiyani tanlaysiz. Master funksiyaning eng katta yutug'i u avtomatik ravishda qator boshiga ES belgisini qo'yadi va sintaktik xatolarni oldini oladi. Endi 16-mavzu. Funksiya argumenti oynasi. Har bir funksiya ishlashi uchun unga ma'lumot, ya'ni argument berish kerak. Bu alohida oynada ochiladi. Funksiyalar turlicha bo'ladi. Argumentsiz, bir argumentli yoki noma'lum sondagi argumentlar bilan. Lekin barchasida qavslar bo'lishi shart. Agar funksiyada bittadan ortiq argument bo'lsa, ular orasiga nuqtali vergul qo'yiladi. Master funksiya buni siz uchun o'zi bajaradi. Tasavvur qiling, 10 ta sonni qo'shib o'rtachasini topish uchun uzun formula yozish kerak. Funksiya argumenti oynasi buni srznach average orqali bir zumda bajaradi. Funksiyalar yordamida nafaqat hisoblash, balki murakkab grafiklar yasash ham mumkin. Endi murakkabroq vazifa. Z, X, X, dolt, ulus, dol, fudolat kabi fazoviy funksiyalar. Qo'lda kiritganda kichik harflarda yozsangiz ham, Excel uni avtomatik katta harfga o'tkazadi. Agar o'tmasa yo'q, demak funksiya nomida xato bor. Master funksiya yordamida bir funksiya ichiga boshqasini joylashtirish mumkin. Masalan, Kelpen Cois kabi murakkab hisoblar osonlashadi. Muhandislik va iqtisodiy masalalarni yechishda funksiya ustasi sizning eng yaqin yordamchingizdir. U vaqtni tejaydi va aniqlikni kafolatlaydi. Formulalardan qo'rqmang. Fix tugmasini bosing va Excelning cheksiz imkoniyatlaridan foydalaning. Excelni professional darajada o'rganishda davom etamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha.